semizlik inson salomatligi uchun har tomonlama zararligi bugungi kunda hech kimga sir bo'lmasa kerak. Shunday bo'lishiga qaramay, biz yashayotgan zamonda mavjud bo'lgan ayrim mamlakatlarda semizlik chiroy yoki boylik belgisi sifatida qadrlanadi. Turfa olam hozirgi videoroligida eng semiz ayollar istiqomat qiladigan mamlakatlar haqida siz azizlarga ma'lumot beradi. Tinch okeanining janubida joylashgan Tonga orolida 2007-yilgi ma'lumotga ko'ra 140 ming ta o'rta yoshdagi ayollardan 100 ming tasi ortiqcha vaznli hisoblanar ekan. Bu sonlar hozirgi kunga kelib qanchaga o'sganligini bilish uchun tasavvuringizni ishga solsangiz kifoya bizningcha. Tonga orolida semizlik chiroy belgisi sanalar ekan. Kim ko'xlik, dombok ko'xlik deb shuni aytishsa kerak. Kuvayt yaqin sharqdagi eng boy, aniqrog'i neft orqali boyigan davlat sanaladi. Bu mamlakatdagi 52% ayollar 15 yoshdan kattasini nazarda tutyapmiz. Ortiqcha vazndan aziyat desak noto'g'ri bo'lar, qiynalishyapti. Kuvaytlik ayollar agar u to'la bo'lsa, ya'ni semizgina bo'lsa, bu uni oilasi boyligidan dalolat berarmish. Uyni yanada yaqinrog'i xonani to'ldirib yurganga nima yetsin? Kuvaytlik ayollar yerli xalq vakillari albatta. Faqat do'kon aylanish va uy ro'zg'or ishlari bilan e'tibor bering. Uy ichida shug'ullanishadi xolos. Ular dalada ishlamaydi, chunki hamma dalalar neft koniga aylanib bo'lgan hisob. Fiji oroli ham oldin aytib o'tgan Tonga oroliga qo'shni orolda joylashgan turistik mamlakat sanaladi. U yerning aholisi Tonga orolinikidan sal kamroq. Mamlakat ayollarining 62% ortiqcha vazn bilan hayot kechiradi. Ular, ya'ni fijilik ayollar bundan aziyat chekishmaydi. Ortiqcha vazn bu mamlakatda o'tgan asrning 90-yillaridan buyon modaga aylanib bo'lgan. Bu yerda dombok bo'lish, sog'lom turmush tarzida yashash bilan ifodalanadi. Hozirga aytadiganimiz sizga kulgu ulashadi. Jamaykada ozg'in ayollar uchun vazn to'plashda yordam beradigan giyohlar va dorilar sotiladigan maxsus dorixona emas, tasavvur qiling, bozor mavjud. Bu mamlakatning qariyb 67% ayollari dombokkina. Jamaykada ozg'in bo'lish bu degani o'rtacha bo'lish, qayg'uli va bechora bo'lish bilan izohlanar ekan. 1993-yilda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Jamaykaning qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan tumanlarida kim qanday vaznni orzu qiladi degan ayollar o'rtasida so'rov o'tkazgan. Natija hayratlanarli darajada. E'tibor qilamiz, 91% ayollar semizlikni orzu qilar ekan. Nachora, hozir ular o'z maqsadiga yetishgani aniq. Tinch okeanining janubida joylashgan Nauru davlati dunyoda qandli diabetdan jabr ko'rish bo'yicha 1-o'rinda turadi. Bu kichik davlat aholisining 31% qandli diabet xastaligidan aziyat chekadi. Mamlakatda esa hammasi bo'lib 14 ming kishi istiqomat qiladi. Bu davlatga asosiy yog'li mahsulotlarni Yangi Zelandiya va Avstraliya yetkazib beradi. Ularga esa Nauru davlati o'zining parxezbob mevalarini yuboradi. Nauruda ozg'in ayollar tug'a olmaydi deb hisoblanadi va shuning uchun ham ularga tinmay kaloriyaga boy oziq-ovqat mahsulotlari beriladi. Natija esa ular kutgandan ham yaxshiroq. Qandli diabet kasalligiga chalinish bo'yicha dunyoda birinchilikni qo'lga kiritish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Turfa olamni kuzatib boring. Yanada yaxshi ma'lumotlar oldinda.